test yechimini ko'ramiz biror moddani yoqish uchun üç, o'ttiz litr ozon kislorod aralashmasi yoki ki, 201.6 litr havo sarflansa aralashmaning metanga nisbatan zichligini gramm taqsim litr aniqlang havo tarkibidagi kislorodning hajmi ulushi 20% deyilgan yani. demak bizga berilgan birinchi navbatda bizga berilgan mana shu havo tarkibida qancha kislorod borligini topsak xo'sh ikki yuzi bir butun olti litri bu yuz foiz bo'ladigan bo'lsak havo tarkibida kislorodning hajmi ulushini yigirma foiz deyildi yigirma foizi qancha demak ikki yuz bir butun oltini ko'paytiramiz yigirmaga bo'lamiz yuzga demak bu qirq butun o'ttiz ikki bo'larekan qirq butun o'ttiz ikki litr bizda kislorod mavjud ekan shuni birdaniga molga aylantirsak ya'ni qirq butun o'ttiz ikkini bo'lamiz yigirma ikkiyu to'rtga molga aylantirmoqchi bo'ladigan bo'lsak bir butun sakkiz demak bir butun sakkiz mol kislorod bizga berilgan ozon kislorod aralashmasini ham molga aylantirmoqchi bo'lsak ya'ni o'ttiz uch butun oltini bo'lamiz yigirma ikkiyu to'rtga adashmasam bu bir yarim chiqishi kerak demak bir butun besh mol bu ozon va kislorod aralashmasi xo'sh demak masala shartida aytildi biror moddani yoqish uchun yoki bir, yok bir yarim mol ozon kislorod aralashmasi kerak yoki bir butun sakkiz mol kislorod kerak bizga berilgan tasavvur qilamiz mana bizga berildi ozon kislorod aralashmasi masalan xo'sh kislorod berildi hamda ozon berildi biz mana shu kislorodni x mol deb oladigan bo'lsak ozonni esa y mol deb oladigan bo'lsak y mol deb oladigan bo'lsak x plyus igrik ya'ni ozon kislorod aralashmasi bu 1.5 mol ekanligini bilamiz mana bu bitta tenglama ya'ni x pilyus ygrik teng bu 1.5 molni berish kerak 1.5 mol mana shu bitta tenglama Demak, bu bitta tenglama endi mana shu aralashmadagi ozonni kislorodga aylantirsak ya'ni shu yozamiz ozon kislorodga aylanish reaksiyasi bor ya'ni ozon demak reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsak ozon oldiga ikki koeffitsient kislorod oldiga uch koeffitsient tushadi demak ikki molidan ikki moldan uch mol kislorod chiqsa bizda ozon y mol edi demak y molda qanday bo'ladi deb proporsiya tuziladi ya'ni ygrikni uchga ko'paytirsak uch y uch igrikni ikkiga bo'lsak bir yarim igrik bo'ladi bu bir butun besh igrik shu joyni ajratib qo'ysak xo'sh demak bir yarim igrik mol bo'ldi bu mol aralashmadagi dastlabki kislorod kislorodning o'zi x mol edi ozonni kislorodga aylantirganimizda bir butun besh ir mol bo'ldi demak bu ham kislorod bir yarim igrik mana bu ham kislorod demak ozon aralashmasi <laughs> bir yarim o'zi esa bir butun sakkiz mol edi demak mana bu bir butun sakkizni berishi kerak bir butun sakkiz mol bo'lishi kerak mana yana bitta tenglama mana shu ikkita tenglamadan foydalanib ikki noam tenglamani ishlasak bo'ladi ya'ni yo yozib olsak endi demak bizda de, shuni ajratib olaylik tenglamani ishlaymiz xo'sh x plyus yrik teng bir butun besh x plus bir butun besh y teng bir butun ten, sakkiz tenglama endi pastdagi tenglamadan yuqoridagi tenglamani ayiramiz iksdan iksni ayirsak ikslar qisqarib ketadi bir yarim irkdan irikni ayradigan bo'lsak demak bu nol butun besh yrik bo'ladi nol butun besh ygr teng bir butun sakkizdan bir yarimni ayradigan bo'lsak bu nol butun uch bo'ladi bu ko'paytirish bo'lib turibdi y teng endi bu bo'lish bo'lib o'tadigan bo'lsa ya'ni nol butun uchni nol butun uchni bo'lishimiz kerak nol butun beshga bu nol butun olti bo'ladi demak biz igrining qiymatini topdik nol butun olti ekan nol butun olti ekan endi ıı, mana shu yuqoridagi tenglamadan foydalansak ya'ni x plyus igrik teng bir yarim edi biz y ning qiymatini topdik mana y ni o'chiradigan bo'lsak xo'sh ning qiymatini topdik ya'ni bu nol olti ekan nol butun olti ekan endi ixsni topmoqchi bo'lsak x teng bo'ladi nol olti ayirish o'adigan bo'lsa bu nol butun to'qqiz bo'ladi ya'ni bir yarimdan bir butun beshdan nol butun oltini ayiradigan bo'lsak bir nol butun to'qqiz bo'ladi endi bizda ixning ham qiymati bor yrining ham qiymati bor ikkalasining ham qiymati topildi endi masala shartida nima deyildi xo'sh aralashmaning metanga nisbatan zichligini toping deyilyapti bu aralashma demak x plyus igik bir yarim bo'lsa bir yarim mol ekan aralashmaning massasini topaylik Oş. biz y deb ozonni olgandik shuning uchun nol butun olti mol bu ozon nol butun to'qqiz mol esa biz x deb kislorodni olgandik bu kislorod endi ikkalasini ham massaga aylantirish kerak xo'sh yuqoriga ko'taradigan bo'lsak endi massaga aylantiramiz 1 mol kislorod bu 32 ikki hisoblanadi bizda kislorodning moli qancha bo'ldi xo'sh kislorod 0.9 mol 0.9 mol kislorod qancha Kislorod massasini topaylik ya'ni 0.9 ni ko'paytiramiz 32 ga. 0.9 ko'paytirilgan 32 bu 28.8. 28, 28. 28 butun 8 grammi kislorod ekan endi ozonni topamiz 1 mol ozon 48 sakkiz bizda ozon demak 0.6 mol chiqdi 0.6 mol ozon qancha bo'ladi demak 0.6 ni ko'paytirishimiz kerak 48 ga. bu ham 28.8 sakkiz bo'ldi ozon endi mol aralashma ya'ni mol ozon va e, kislorod aralashmasi ozon kislorod aralashmasi bir yarim mol bir bir olsa, bu ikkalasi bir yarim mol hisoblanadi mana x y kislorodning moli va ozonning molini qo'ysak bir yarim chiqishi kerak bir butun besh mol bo'ldi endi bularning massasi massa ozon va kislorod aralashmasi kislorod yigirma sakkizu sakkiz gramm yigirma sakkiz butun sakkiz gramm xo'sh ozon ham yigirma sakkiz butun sakkiz gramm endi yani bu ikkalasini qo'shsak ellik yetti butun oltidemk ellik yetti butun olti gramm ekan aralashma birinchi navbatda mana shu aralashmaning o'rtacha molekulyor massasini topishimiz kerak o'rtacha moleklyar massasini xo'sh buning uchun demak o'rtacha maluklyar massa mr o'rtacha massani bo'lishimiz kerak molga qozon kislorod aralashmasining massasi 57.6 yetti chiqdi mana shu 57.6 ni bo'lishimiz kerak ozon kislorod aralashmasining moliga bir yarimga bir butun beshga o'rtacha molekulyar massa kelib chiqadi o'ttiz sakkiz butun to'rt o'ttiz sakkiz butun to'rt chiqdi o'rtacha molekulyar massa masala shartida mana shu aralashmani adashmasam metanga nisbatan zichligini toping deyilganda demak xo'sh aralashmaning metanga nisbatan zichligini toping deganligi uchun o'rtacha molekulyar massani o'n oltiga bo'lamiz xo'sh demak nisbatan olingan zichliklar d harfi bilan belgilanadi metanga nisbatan degani uchun pastdan metan yozib qo'yamiz o'rtacha molekulyar massa o'ttiz sakkiz butun to'rt metanning molekulyar massasi esa o'n oltiga teng o'ttiz sakkiz butun to'rtni bo'lishimiz kerak o'n oltiga ikki butun to'rt bo'ladi ikki butun to'rt Demek gazlar aralaşması yani ozon kislorod aralaşmasının metanga nisbatan zichligi 2.4 bo'ldi. 2.4 degan javob bizda bormi? Demek bu ajok to'r kelar ekan. Xo'sh, demak bu ajok ekan. Xo'sh, a javob to'g'ri endi bu masalani qisqacha yana bir marta tushuntirsam xo'sh <laughs> demak biror moddani yoqish uchun o'ttiz üç uch butun olti litr ozon kislorod aralashmasi yoki ki. ikki yuzi bir butun olti litr havo sarflansa aralashmasinin aralashmani metanga nisbatan zichligini aniqlang havo tarkibida kislorod yigirma foiz deyildi demak e, bu deyilgani ozon kislorod aralashmasi bo'ladigan bo'lsa bu o'ttiz uch butun olti litrga to'g'ri keladi havo berildida bizda havo tarkibida kislorodning hajmi bo'lishi berildi havo ikki yuz bir butun olti litr bu yuz foiz uni yigirma foizni topsak kislorod hajmini topgan bo'lamiz bu qirq butun o'ttiz ikki litr bo'ldi qirq butun o'ttiz ikki litrni yigirma ikkiyu to'rt litrga bo'lsak molga aylanadi bir butun sakkiz mol bo'ldi demak ozon kislorod aralashmasi o'ttiz uchu olti litr edi buni ham yigirma ikkiyu to'rtga bo'ldik bir yarim mol chiqdi demak ozon kislorod aralashmasi bo'ladigan bo'lsa bir yarim mol kislorodning o'zi bo'ladigan bo'lsa bir butun sakkiz mol sarflanadi qaysidir moddani yopish uchun endi biz ozon kislorod aralashmasini yozib oldikda kislorod oldiga x mol ozonning oldiga esa y mol qo'ydik masala shartidan bizga ma'lumki ozon kislorod aralashmasi bir yarim mol berilgan bir yarim mol ya'ni bir butun besh mol lekin nechi moli kislorod nechi moli ozon ekanligini bilmaymiz shuning uchun x yrik deb belgilab oldik endi bizga berilgan ozonni ya'ni irik mol ozonni bu tenglamasini tushundik menimcha x plyus igrik bir yarim bo'lishi kerak irk mol ozon kislorodga aylansa bir yarim igrik molga aylanadi demak bizda dastlab x mol bor edi kislorod ozon ham kislorodga aylansa bir yarim irik bo'ladi demak x plyus bir yarim yrik faqat kislorodlarning hajmi bir butun sakkizni berishi kerak uni topgandik bir butun sakkiz mana shu ikkita tenglamani ikki noma'lumli tenglama qilib ishladik va bunda x ning ham y ning ham qiymati kelib chiqdi demak y ning qiymati nol butun olti mol chiqdi biz y deb ozonni belgilab olgandik nol olti mol ozon va nol olti mol ozonni massaga aylantirdik yigirma sakkiz butun sakkiz gramm chiqdi kislorodni ik deb bo'lgandik kislorod nol butun to'qqiz mol chiqdi uni massaga aylantirdik yigirma sakkiz butun sakkiz gramm chiqdi demak mol ozon kislorod aralashmasining moli bir yarim mol xo'sh massasi esa yigirma sakkizyu sakkiz gram kislorod yigirma sakkizyu sakkiz gramm ozon chiqdi bu ellik yetti butun olti gramm aralashmaning massasi ham bor aralashmaning moli ham bor endi massani molga bo'lsak o'rtacha molekulyar massa kelib chiqadi demak o'rtacha molekulyar massani topish uchun ozon kislorod aralashmasining massasini ya'ni ellik yetti butun oltini bo'ldik jami molga bir yarim molga o'ttiz sakkiz butun to'rt gramm chiqdi ya'ni o'ttiz sakkiz butun to'rt o'rtacha molekulyar massa metanga nisbatan zichligini top deganligi uchun o'rtacha molekulyar massani bo'ldik metanning molekulyar massasiga yani ikki butun to'rt chiqdi demak bu a javob